Dasturimiz davom etadi. Asaka aksiyadorlik tijorat banki respublikamizning iqtisodiy rivojlanishiga o'zining munosib hissasini qo'shmoqda. Xususan bank tomonidan doimiy ravishda tarkibiy bo'limlarining samaradorligini oshirish va bozordagi o'z ishtirokini kengaytirish borasida talaygina ishlar olib borilmoqda. Mustaqillik kuni arafasida bank Sirdaryo viloyati Guliston shahrida o'zining yangi filialini ochdi. Marosim tafsilotlari muxbirimiz lavhasida. Bank xususiy va oilaviy tadbirkorlarga xizmat ko'rsatuvchi ishonchli va mustahkam moliyaviy kredit muassasasi sifatida faoliyat ko'rsatmoqda. Filialning ochilish marosimida tabrik so'zi bilan Sirdaryo viloyati hokimi Mirzayev G'ofurjon, Asaka bankining raisi Qahramon Mullajonov, shuningdek bank xodimlari va mijozlari so'zga chiqishdi. So'ng bank xodimlari mehmonlarni filialda yaratilgan sharoitlar bilan tanishtirdi. Undagi yangi texnologiyalar va ko'rsatilayotgan xizmatlar haqida ma'lumotlar berishdi. Bugungi kunda filialimizda kredit qo'ymalar hajmi 400 milliarddan oshdi. Buni asosiy qismi investitsion loyihalarga yo'naltirilgan. Viloyatda bir yangi binoning qurilishi, bugungi kunda aholiga zamonaviy bank xizmatlari ko'rsatish, aholiga bankka kirgan fuqarolarning murojaatlari bo'yicha mijozlarga sifatli xizmat ko'rsatish bo'yicha o'zlaring ko'rib turgandek barcha sharoitlar yaratilgan. Asosan yosh mutaxassislardan iborat filial jamoasi xizmat ko'rsatishning zamonaviy standartlari va har bitta mijozga alohida yondashuv tamoyillariga asoslangan holda ishlarni tashkil qilmoqda. Bankda hech qanday to'siqlar va qiyinchiliklarsiz xizmatlardan foydalanish mumkin. Sababi bu yerda mijozlarning manfaatlari hisobga olingan. Filialda shuningdek qulay kutish va o'z-o'ziga xizmat ko'rsatish joylari mavjud. Unda esa mijozlarga zarur bo'lgan barcha maslahat va amaliy yordam ko'rsatiladi. 2015 yildan beri shu Asaka bankni mijozimiz, quruvchi tadbirkorimiz. Shu faoliyatni boshlaganimizdan beri Guliston shahrida o'zimizni ozgina bo'lsin hissamizni qo'shayapmiz. Rahmat mana bankimizga. Tadbirkorlar bank orqali xususiy biznesni tashkil etishlari, ishlab chiqarishni zamonaviylashtirish uchun kredit mablag'larini olishlari mumkin. Aytish joiz, Asaka bankining Sirdaryo filiali mamlakatimizning ijtimoiy-iqtisodiy rivojlanishiga munosib ulushini qo'shmoqda.